Tohruxon, yaxshilab e'tibor ber, endi eslagandirsan. Eslamadim. Eslamadim. Kimsan? O'rtog'im, qarindoshim, sinfdoshim. Kimsan? Mana shunga kelding. Eslat. Shunaqa gaplar, bitta konsert qo'yib, bitta qo'shiq aytib, zvezda bo'lasizlar. Yaxshilab esla. Kim? Jizzaxda to'yda, Abdusatt Turakan to'yida 5000 qistirganmidim? Menga bir kunda nechta to'yga boraman, nechta odam qistiradi, qattan eslayman men seni. Eslamading-a? Yo'q. 5000 gunni buyoqqa ber. Maydam yo'qman. Hoy! Shunaqadasizlar-a, pulni olib belgilaring kelmaydi. Mana deb odam bo'lgansan, buyoqqa ber 5000 ni. Bari. Yo'q! Voy! 5000 ketdi.